bepushtlik diagnozi qo'yilgandan so'ng qaysi analizlarga topshirish lozim? Birinchi navbatda bu ayollarimizda bachadon naylarini o'tkazuvchanligiga e'tibor berishimiz kerak. Ikkinchisi bu buqoq gormon analizlari, ya'ni TTG, anti-TPO, T3, svobodniy T4 ga e'tibor berishimiz kerak. Va albatta yana shunaqa analizlarga topshirishimiz lozim. Organizmni umumiy holatini anglatuvchi va sog'lomligini bildiruvchi, ya'ni bu insulin, gamma-sistein, ferritin, S-reaktivniy belok va albatta shifokor nazoratida bachadonni ultratovush yordamida, ya'ni qin orqali ko'rishlarini tavsiya etamiz. Bu usulda bachadonni shaklini va follikullar soniga e'tibor berishimiz kerak. Va albatta shifokor nazoratida bachadon ultratovush diagnostikasini qin orqali tekshirishni tavsiya qilamiz, chunki bu usulda follikullar soniga e'tibor berishimiz kerak. Va albatta shifokor nazoratida bachadonlarini qin orqali ultratovush diagnostikasini qilishni tavsiya etamiz. Turmush o'rtoqlariga esa spermogramma, tuxumlarni ultratovush tekshiruvi va Doppler tekshiruvini o'tkazishni tavsiya etamiz. Va ularga ham albatta organizmni umumiy holatini aniqlab beruvchi analizlarni topshirishni tavsiya etamiz, ya'ni o'sha gamma-sistein, ferritin, S-reaktivniy belok, insulin.